Endi sizlarga 10-dekabrda bo'ladigan скидочный o'quv kursim, ya'ni hali hech qachon qilinmagan, endi birinchi marta qilinayotgan скидка da o'quv kursim haqida ma'lumot bermoqchiman. O'quv kursimizga hech qanaqa o'zgarish kiritilmagan, xuddi o'sha ortoped, reabilitolog, pediatr, girudoterapevt, face fitness, olovli баночный hijoma, zulu, hamma oddiy kursda qanaqa bo'layotgan bo'lsa, ya'ni скидка siz kursda qanaqa mutaxassislar dars berayotgan bo'lsa, xuddi o'sha mutaxassislar dars beradi. Индивидуальный kursga 3 million скидка qo'yilgan, ya'ni 18 million emas, 15 million. Индивидуальный kurs ham xuddi shunaqa, скидка siz kursda qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqa bo'ladi. Nima uchun biz скидка berdik? Birinchidan, dekabr мертвый сезон, ikkinchidan, kurs narxi oshadi.